Do'stlar, hammaga salom. Biz hozir zo'r tvdamiz. Bugun oxirgi marta Camaro'ni haydab ko'ryapmiz. Sababi ertaga soat 22:00 mashinani o'ynaymiz, mashinani ko'ringlar. Vaqti zire. Qanaqa zamonlarga keldik. Shunaqa zamonlardan biz o'yinda mashinaga mashinalar yutib olsa bo'ladi. Do'stlar, mashinaning tan narxi 500-600 millionni qimmat. Hayotingiz o'zgarib ketadi. Xohlasangiz sotib uy olasizlar. 4 ta Gentra olsangiz bo'ladi. To'y qilsangiz bo'ladi. Do'stlar, mashinani qaranglar. Shartlari juda ham oddiy. Yaxshilab diqqat bilan eshitinglar. Ko'pchilik xato eshityapti, xato bajaradi. Qaranglar, mana shu videoga like bosinglar. Videoni ostiga 20 tadan oshiq do'stlaringizni belgilab tashlanglar. Videoni do'stlaringizga samolyotchan bo'lib jo'natib tashlanglar. Va sariq bo'lib shu profilga o'tib, podpiski bo'limidagi hamma homiylarga bitta qoldirmasdan podpisatsiya qilib chiqinglar. Ya'ni tekshirib ko'ringlar qilib bo'lganingizdan keyin, chunki oxirgi imkoniyat ertaga o'ynaladi. Do'stlar, sizlardan biror bir sim pul so'ramaydi. Hammasi haqqoniy. Kim ishonmasa kelsin, tepasida tursin. Hammani ko'z o'ngida mashinani beramiz. Mana o'zim minib ko'rib haydab yuribman. Vabshe idealni mana ichini ko'rishingiz mumkin. Zo'r turibdi-da ko'stimasi. Masalan, kimdir yutib olsa ertaga o'zi maza qilib haydaydi. Xudo xolasi shahardanmi, qishloqdanmi, O'zbekistonning qaysi nuqtasidan yutib olsa o'zimiz borib gumbira qarsak qilib topshirib kelamiz, xursandchilik qilib. Mahallada duv-duv gap bo'ladi. Bir-bir esidan chiqmaydigan kun bo'ladi. Endi arzimasdan sababini qilib qo'ysanglar, nasib qilgan bo'lsa, balki aynan ko'rib o'tirgan siz yutarsiz. Xudo xolasi hammasi chestnik bo'ladi, hammasi cho'tki bo'ladi. Mana bolalar hamma yig'ilib olgan. Oxirgi marta bugun xudo xolasi mashina haydab ko'ryapmiz, chunki ertaga o'ynaymiz. İmkoniyat qo'ldan boy bermanglar. Bunaqa imkoniyat har doim ham bo'lavermaydi. Xudo xolasa ertaga 22:00 ko'rishamiz. Videoga like bosib, do'stingizga bangalab jo'natib tashlanglar. Bironta bilmagan odam qolmasin. Yaqin olsamiz ketdik. Muy fantasmeo meta, que esta noche va a haber un tiroteo. Dile que yo ando